7-8 asr boshlarida Turonda siyosiy vaziyat. Qadimdan Arabiston yarim orolida arablar tarqoq holda yashardilar. 7-asr boshlarida Arabistonda yagona e'tiqod asosida mamlakatni birlashtirish harakati boshlanadi. Bu buyuk e'tiqod yakka xudolikka asoslangan islom dini edi. Sosoniylarning o'zaro ichki nizolari, Eftalilar, Vizantiyliklar va turkiylar bilan bo'lgan tinimsiz to'qnashuvlari Eron xalqining tinkasini quritgan edi. Mahalliy hukmdorlar ham arablarga qarshi kurashda markazga yordam berishdan bosh tortgan. Natijada Sosoniylar saltanati quladi. O'z davrining qudratli davlatlaridan biri sanalgan Sosoniylar Eronni arab xalifaligi qo'shinlari tomonidan zabt etilgach, istilochilarga Movaronnahr tomon yo'l ochildi. Arab istilochilari katta o'ljalar ilinjida Amudaryoning narigi tomoni Movaronnahr tomon shoshildilar. Arablar istilosi Movaronnahr va Xuroson tarixida katta o'zgarishlar yasadi. Bunga qadar O'rta Osiyo hududidagi mahalliy hokimliklar G'arbiy turk xoqqonligi vassali bo'lsa-da, mustaqil ichki siyosat yurgizish imtiyoziga ega edi. Kuchli markazlashgan hokimiyat yo'q bo'lib, o'lka bir necha mulklardan tashkil topgan konfederatsiyaga birlashib turardi. Mulk hukmdorlari ichki mustaqil bo'lgani bois, o'zlarini ko'p ham markazga tobe deb hisoblamasdi. Bu arab istilosiga qarshi Movaronnahr xalqlarining birlashishiga to'siq edi. Faqat g'arbiy va sharqiy turk xoqqonliklarining harbiy ustunligi Turon ahlining arab istilosiga qarshi kurashishini uyushtirishi mumkin edi. Shundan so'ng arab qo'shinlari turkiy sulola boshqarayotgan Toxariston chegaralariga chiqdi. Arablarga qarshi Fors, turk va suxt qo'shinlari ittifoqi harakat qilib, Balxni qaytarib oldilar. U yerdagi xazina qo'lga kiritilgach, Sosoniy amaldorlar turklar bilan birlashish rejasiga qarshi chiqib, turklarni azaliy raqib ekani bahonasida arablar bilan kelishishni afzal bildi. Bu esa arablar tomonidan Marvni egallashga sharoit yaratdi. Xalifalikning Xurosondagi vakili va Marv ahli o'rtasida sulh imzolandi. Turklarning Balxni tashlab chiqishi istilochilarning Movaronnahrga yurish imkoniyatini oshirdi. 651-yili arablar Marv shahrini, so'ngra hozirgi Afg'onistonning shimoliy, Eronning shimoliy sharqiy qismi hamda Janubiy Turkmanistondan to Amudaryogacha bo'lgan hududlarni istilo qiladi. Arablar bu hududlarni Xuroson deb ataganlar. Uning markazi Marv shahri edi. Arablar Xurosonda o'rnashib olgach, Amudaryodan shimolda joylashgan boy viloyatlarni zabt etishga tayyorgarlik ko'radilar. Bu yerlarni arablar Movaronnahr, ya'ni daryoning narigi tomoni deb atadilar. Arablarning yengil va og'ir yaroqlar bilan qurollangan kuchli otliq qo'shini asosini arab qabilalari vakillari, piyoda qo'shinlar tarkibini esa zabt etilgan xalqlar vakillari tashkil etgan. Movaronnahrga ilk bor hujumlar 654-yilda Maymurx va 667-yilda Chag'oniyondan boshlanadi. 673-yilning kuzida arab qo'shinlari Amudaryodan kechib o'tib, Buxoro hududiga bostirib kiradi. Arab xalifaligi ma'muriyati xristianlik dinidan tashqari barcha dinlarni soxta dinlar deb e'lon qildi. Movaronnahrda mavjud bo'lgan ibodatxonalar buzib tashlandi. Islom dinini qabul qilib musulmon bo'lgan mahalliy aholi vakillari dastlabki yillarda xiroj va jizya soliqlardan ozod etildi. Islomni qabul qilmaganlar esa jon solig'i jizya to'laganlar. Shunday bo'lsa-da, islomni qabul qilgan aholining ko'pchiligi nomigagina musulmon bo'lib, uzoq vaqtlargacha pinhona o'z dini va e'tiqodlarida qolavergan. Natijada islom dinini qabul qilishning yangi shartlari belgilab chiqildi. Unga ko'ra, musulmon bo'lganlar Qur'on suralarini yod olishlari shart edi. Arab tili, yozuvi va xalifalik qonun qoidalarining joriy etilishi mahalliy xalq orasida norozilikka sabab bo'ldi. Movaronnahr aholisini tinchlantirish va arablar hokimiyatini mustahkamlash maqsadida Xuroson noibi Ashros islom dinini qabul qilganlardan xiroj va jizya soliqlarini olmaslikka qaror qiladi. Oliy martabali arab lashkarboshlari bilan mulkdor dehqonlar o'rtasidagi qon qarindoshlik, quda andachilik aloqalari o'rnatiladi. Arablar Movaronnahrni osonlikcha egallay olmaganlar. Istilochilar deyarli 100 yil davomida uni juda katta kuch, mablag' va talofatlar evaziga qo'lga kiritdilar. Aslida arab istilochilarining Movaronnahrdagi g'alabasi xalifalik qudrati natijasi emas, balki Turon aholisining o'z vaqtida dushmanga qarshi birlasha olmaganligi
mayda mulklarning o'zini oqlamagan mustaqil siyosati va ularni birlashtiruvchi kuchlarning o'z muammolari bilan band bo'lib qolganligida edi.